Qadim zamonlarda yirik shaharlar tashqi dushmandan muhofaza qilinishi uchun darvoza qurilib, mudofa devorlari bilan o'ralgan. Toshkent ham bundan mustasno emas. Lekin dunyodagi boshqa shaharlardan Qadim Shosh o'zining 12 darvozasi bilan ajralib turgan. Ular juda mustahkam va bir-birini takrorlamaydigan go'zal uslubda qurilgan. Hatto ularning 12 ramziy oltindan yasalgan kalitlari ham o'ziga xos bo'lgan. 1890-yili Chor Rossiyasi bosqinidan keyin darvozalar butunlay buzilib tashlangan. Hozir faqat ularni nomi qolgan xalos. Labzak, Taxtapul, Qora saroy, Sag'bon, Chig'atoy, Ko'kcha, Samarqand, Kamolon, Beshyog'och, Qo'qon, Qashqar. Toshkent darvozalari aslida qachon va kimlar tomonidan qurilgan? Nima uchun darvozalarning soni 12 ta bo'lgan? Ular nimaga xizmat qilgan? 1890-yilda ruslar tomonidan ishlab chiqilgan xaritada nima sir tutilgan? Bu albatta ko'pchilikni qiziqtirish tabiiy. Biz ko'rsatuvlarimiz davomida ushbu savollarga javob izlaymiz. Sabirjon, labay, sen Sevzorga yugur. Ma'qul. Ikrom, labay, sen darrov Ko'kchaga bor. Xo'p, bo'ladi. Vohid, labay, sen Beshyog'ochga borib odamlarni topla. Qo'lga tush kelgan narsani olib quralaninglar. Dushman yo'liga g'ovtasinglar. Tezroq bo'linglar. Xudo xayringizni bersin. Tezroq, tezroq boring. Ha. Anvarjon, men sizni Chig'atoy darvozasida kutaman. Keling avval qadim Toshkentning tuzilishi, hozirgi til bilan aytganda shahar sozligi haqida to'xtalsak. Tarixiy manbalarga ko'ra 10. asrda Binkat, ya'ni Toshkent o'rni 7 tepalik va 7 soydan iborat bo'lib, shaharga 7 darvozadan kirilgan. Toshkentning asosiy turar joy qismi Shahriston, Eski Jo'va, Xadra va Chorsuvda joylashgan. Aholi soni o'sha paytda 100 ming nafarga teng bo'lgan. Bundan tashqari, shaharni tashqi devorlar ham o'rab turgan. Ikkita rabodi bo'lgan. Rabodi dohil, ichki rabod va rabodi xorij, ya'ni tashqi rabod deb aytilgan. Ana shu 6-7 kilometrni ichida taxminan hozirgi paytda Toshkentni ichki qalqa yo'liga to'g'ri keladi. Demak, mana bunday olib qaraydigan bo'lsa, o'sha Binkatni Rabot-i Xorij chegarasi taxminan hozirgi paytdagi Toshkentni ichki qalqasiga to'g'ri keladi. Bu bilasizmi, mana shu to'g'risida o'rganiladigan fan tarixiy topografiya bu shunday aytadiki, hech qachon bir paytida bo'lgan holat butunlay yo'q bo'lib ketmaydi. U yoki bu tarzda o'zini izini qoldiradi deb. Va aynan ana shu izini qoldiqlari natijasida mana shu narsa aniqlandi. Arxeologlarning ma'lumotlariga qaraganda, mana shu yurtimizda, mamlakatimiz hududida darvozalar qurish milotdan avvalgi 4-chi asrlarda boshlangan ekan. O'sha paytdagi darvozalarning balandligi 8 metrgacha bo'lgan ekan. O'sha paxsadan qurilgan, ya'ni bu ichki rabotni tashqi rabot bilan ajratib turgan darvozalar ham bo'lgan ekan. Hattoki xalqalarning o'rtasida bu darvozalarning yuqori qismi 1.5 metrdan 2 metrgacha bo'lgan deydi. Bu yerda alohida shinaklar bo'lgan ekan, ya'ni qo'riqlanadigan o'sha askarlar, qo'riqchilar himoya qilish maqsadida mana shunday bir o'ziga xos qo'rg'on istehkom vazifasi ham bajargan ekan. Endi Toshkent darvozalari to'g'risida keladigan bo'lsak, arab tarixchisi muarrixi Istahri o'zining asarida u endi joylardagi mamlakatlarning geografiyasi ularni o'sha joylashganligi, hududlar to'g'risida qimmatli ma'lumotlarni bergan. Mana shu yerda Toshkent to'g'risida o'sha paytda Toshkentdagi 4 ta darvozani qayd etgan, ya'ni Qo'qon, Qiyot, Registon hamda Farkent deb beradi. Ya'ni bu hozirgi tildagi Parkent tomon, o'zimizni Parkent tomonga Parkent darvoza, ya'ni 4 ta darvoza to'g'risidagi ma'lumotlarni bergan. Qadim Shosh Mo'g'ul bosqinidan vayron bo'ladi.
turgan gapki, uning darvozalari ham dushman tomonidan yo'q qilinadi. Keyinchalik darvozalar yana qayta tiklanadi. Tarix fanlari doktori professor O'ktam Sultonov 19-asrda yashab o'tgan toshkentlik tarixchi Muhammad Solih Xo'janing fikrlariga tayanib 14-asrda yo'q shaharda 12 darvozasi bo'lgani, ushbu darvozalar Amir Temur tomonidan qayta tiklanib, ularni Sohibqiron muhofaza qilishni 12 ta turk qavmiga topshirganini ta'kidlaydi. Xalqimizda bir gap bor, shahar bedarvoza emas dedi. Demak, o'sha paytda darvozalar biz ham yoshligimizda bobolarimiz aytib berishgan yoki kitoblardan o'qiganmiz. Ertalab bomdoddan keyin darvozalar ochilgan va shomdan keyin yopilgan. Ana buni Abdulla Qodiriyni o'tgan kunlar tarixiy romanda ham ko'rish mumkin. Otabek bu safar Marg'ilonga 5-6 to'xtashda yetib bordi dedi yoki bu safar sekin bordi, 12-13 to'xtashda yetib bordi. Yoki Marg'ilondan Toshkentga kelayotganda u shomgacha yetib borishi kerak edi, darvoza yopilib qolardi degan ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin. Toshkent darvozalari aslida kim tomonidan qurilgani haqida aniq ma'lumot yo'q. Shu narsa ma'lumki, aholi hozirgi Toshkent hududiga joylashayotgan vaqtda qala devori bunyod bo'lgan bir paytda uning darvozalari ham shakllangan. Rivoyatlarga ko'ra, 12 darvozadan tashqari yana qala devorlarida 20 ta qofqa, ya'ni darvozadan kichikroq eshiklar va tuynuklar ham bo'lgan. Bu darvozalar aholi uchun xizmat ko'rsatgan. Endi afsuski, Toshkent darvozalari to'g'risidagi ma'lumotlar juda ham kam, lekin darvozalar bilan bog'liq bo'lgan rivoyatlar xalqimiz orasidan bizga yetib kelgan yoki badiiy adabiyotlarda kelgan ma'lumotlar uchrashish mumkin. Ular ham tarqoq, uzuq yuluq holatda uchraydi. Ya'ni buni maxsus tadqiqot qilish orqali to'plash mumkin. Birinchidan bu ma'lumotlar qiziqarli. Ikkinchidan ma'lum bir tarixiy voqea bilan, sana bilan, o'sha joyi mentaliteti bilan, o'sha joyi madaniyati, ma'naviyati, ma'rifati, o'sha joyda yashagan, o'sha darvoza atrofida yashagan hunarmandlar bo'ladimi, yoki boshqa kasb vakillari bo'ladimi, o'shalarning bevosita hayot yo'li, faoliyati bilan bog'liq bo'lgan holatlar bilan ham darvozalarning tarixini bog'lash mumkin. Bu to'g'risida ko'plab ma'lumotlar kelgan. Endi Toshkent darvozalari to'g'risida Sharafiddin Aliyazining Zafarnoma asarida ham ayrim ma'lumotlar kelgan. Qisqa uzuq yuruq holatda kelgan yoki Mirxonni Ravzatus Safo, Xondamurra Habibi Siyar asarlarida ma'lumotlar kelgan. Bu yerda ham uzuq yuruq ma'lumot o'sha aynan shu darvozadan bir qo'shinni kirganligi yoki bir anna lashkarlarni chiqqanligi bilan bog'liq bo'lgan bir holatlarda zikr etib ketgan. Endi Toshkent darvozalari to'g'risidagi ma'lumotlarni Hofiz Tanish Buxoriyning Abdulla nomi asarida ko'rishimiz mumkin. Bu mashhur muarrix bo'lgan o'sha Shayboniylar Abdullaxon davrida o'sha Shayboniylarning eng gullagan, taraqqiy qilgan davri bo'lgan. Mana shu davrda Abdullaxon harqatda juda ko'p xayrli ishlarni amalga oshirgan, Abdullaxon bandlar qurgan, ya'ni hozirga yetganda suv to'g'onlar qurdirgan, ariqlar, kanallar qazdirgan, qal'alar, devorlarni qayta tiklagan juda katta bunyodkorlik ishlarini amalga oshirgan Abdullaxon bo'ladi. Mana shu to'g'risidagi ma'lumotlar Abdulla nomi asarida keladi. 19-asrning boshida Toshkentlik Nur Muhammad degan savdogar Rossiyaga boradi, Omsk shahariga va o'sha yerda Toshkent qanaqa deb undan ko'proq ma'lumot olishga harakat qilishadi va u Toshkent to'g'risida o'zini bilgan narsalarini gapirib beradi. Va o'sha gaplarni ichida haqiqatda shunday jumla uchraydiki, "Ворот там 32, 32-та darvoza." Bu Nur Muhammadning gapi. Bu yerda Omskda o'shani yozib olishgan. Hali albatta o'zimizda tilda anaqa qilinganligan, o'sha tarjima orqali qilingan bo'lishi kerak. Demak, bu yerda o'sha narsalarni inobatga olgan holatda shunday yashashimiz mumkinki, demak, 32 qopqa deyilishi bu asosga ega, tarixiy asosga ega, bu nafaqatgina xalq rivoyatlarida emas, balki manbalardan ham o'zini tasdiqini topadi. Xususan,
ilk orta asırlardaki starxiy maqtisini darb va dar to'g'risidagi gaplari geysni ворота там большие и малые дигара ха торсуза гаплары айнеген оша омск шахардаги нур мухаммадны эткан гапларыны язып алынган архив маалыматларыга асаскан халатты биз толук этишимиз мүмкүнки демек мана шу 32 капка деп этилиши өзгө хас хусусиятка эге. Buni Chor Rossiyasi tomonidan 1890-yilda ishlab chiqilgan xaritada ham ko'rish mumkin, lekin ruslar negadir uni xaritaga belgilashmagan, dedi professor Xayrulla Polatov. Mana bu agarda 1890-yildagi xaritani olib qaraydigan bo'lsak, u yerda avvalambor mana shu 12 darvozadan asosiylari qilingan, ko'rsatilgan va keyin o'sha yerda qiziq bir holatlarni ko'ramiz. Qo'rg'on devor ko'rsatilgan va o'sha qo'rg'on devoriga Chorsudan keladigan ko'cha borib taqaladi devorga. Va lekin o'sha devorni shu taqalgan joyini o'zidan yana tashqaridagi naqaqil yo'l ham boshlanib ketadi. O'sha qopqani o'zi, kichik darvozani o'zi belgilamagan, ammo lekin shu yerdan uni asosan bilsa bo'ladi. Demak, mana shu yerda yana ham haligi rasmiy jihatdan qilinadigan karvonlar keladi, boshqalar keladi, chet elliklar kelishadi. Kelishganda Toshkentda ular albatta hamdan darvozadan foydalanishgan. Mahalliy aholini o'zi esa yana ulardan tashqari, mana shu rasmiy katta darvozalardan tashqari yana kichik eshiklardan ham foydalanilgan. Muhammad Solihxo'ja o'z davrida Toshkentning to'rt chekka nuqtasida joylashgan darvozalar haqida to'xtalgan. Sharqda Shayx Shibli arig'i yonidagi Xitoy darvozasi, g'arbda Ko'kcha darvozasi, shimolda Chig'otoy darvozasi, janubda Qang'li darvozasi muallif ko'rsatilgan darvozalar orasidagi masofani o'zi qadamlab o'lchab chiqib, shaharning sharqiy darvozasidan g'arbiy darvozasigacha 8500 qadam, shimoldan janubga esa 8100 qadam ekanligini aniqlagan. Yana ko'plab ma'lumotlarni Toshkentlik muarrix Muhammad Solihxo'jani tarixi jadidiy Toshkentni yangi tarix asarida olish mumkin. Bu asar fors tilida yozilgan, 2,5 ming sahifadan iborat. O'z davrida bu asarni Asomiddin O'rinboyev shogirdlari tarix fanlari doktori professor Omonli Bo'riyev bilan tadqiq qilishgan. Toshkentni 2000 yilligi davrida 1982-83 yillarda kichkina bir risola, ilmiy risola chop qilishgan. Yana mana shu asar to'g'risida bu yerda o'sha Toshkentni darvozalari, guzarlari, mahallalari, ko'chalari, anhollari to'g'risidagi qiziqarli ma'lumotlarni o'sha davrda kutubxonaga yetkazib berishgan. Bundan tashqari mana shu asar bilan aynan shug'ullangan olimlarimizdan tarix fanlari doktor professor O'ktambek Sultonov shug'ullangan. Lekin mana shu olimlarning gapiga qaraganda tarixi jadid Toshkent bu juda katta asar, 2,5 ming sahifadan iborat asar. Bu yerdagi Toshkentni jo'grafiyasi, tarixi, madaniyati, shaharlari, guzarlari, mahallalariga oid bo'lgan qiziqarli ma'lumotlar juda ham ko'p. Hali buni yana tadqiq qilish mumkin degan ma'lumotlarni mana shu ustoz olimlarimiz ham aytishgan. Nima uchun darvozalar soni 12 ta bo'lgan? Gap shundaki, ko'kna sharqda qadimdan 12 raqami mukammallikni, komillikni anglatib kelgan. 12 oy, 12 burj. Temur tuziklarida yozilishicha, Sohibqiron o'z saltanatini 12 toifadagi kishilar bilan mustahkamlagan. Davlat boshqaruvida 12 tamoyilga qat'iy amal qilgan. Azaldan 12 yoshga to'lgan go'dak bir muchal yashagan, balog'atga yetgan deb hisoblangan. Toshkentda 12 ta darvozasi bor. Hamma bu to'g'risida xabar bor. Nima uchun 12 ta? Nima bilan bog'liq? Nomlari nima bilan bog'liq? Ko'plab bu bilan qiziqadi. Haqiqatda Toshkentda 12 ta darvozasi. Ma agar bunda qaraydigan bo'lsak, 12 ta emas, 13 ta, 14 ta bo'lishi kerak, lekin 12 ta. Sabab shundaki, Toshkent to'rt qismga bo'lingan. To'rt dahaga. To'rt dahasi bu Xastimon, Shayxontohur, Beshyog'och bilan Ko'kcha dahasi. Endi nima Xastimon, Sibzaram daha deyishadi.
Çünkü her bir de daha ki üçteden darvaza çıkıyor. Şu mana şu usulden, şu aldığından, mana şu molcel bugün, şunun için Toshkent'te mana şu 12 de darvaza, 12 de asası Kotta Koça. Kotta Koça'la asasam Toshkent'te markazı Bozar'dan mana şu darvazalara alıp yolla alıp gelirdi. Mana şu darvazala bu Toshkent'te markazı Çarşı ya eski Cuva Bozar bulan bağlı diyen şu darvazalaydı. Mana şu özü nima deydi, şahar sazlığı cihattan Toshkent'in tüzülüşü mana şundan ibaret. Bu asasen mana şu tüzülmesi 19. asırı 1820-30. Yıllarda şekillene başlandı. Şekillene başlayandan sebebi, çünkü ondan aldım Yunus Hoca davrida Toshkent'te darvazalar sonu kamrağıydı. Lekin mana şu 1820-30-40. Yılda bütün darvazaların tizimi hamda mana şu mudofa devorlarining butun tuzilishi butunlay bitgan. Qani endi o'shalarni qoldig'i, nima uchun bizda yo'q o'sha narsa? Aytaylik Buxoroda bor, saqlangan o'sha darvozalar, Xivada bor, Ichan qal'ada ham, Dishan qal'ada ham darvozalar bor. Anaga yaraqa qilib bizda Toshkentda yo'q. Gap shundaki, Toshkentni chor askarlari egallagandan keyin o'sha vaqtdan kelgan o'sha tezroq yo'qotishga harakat qilgan. Chorizm ma'muriyati Toshkentni qo'rg'on devorlarini tez yo'qotishga harakat qilishgan. Buxoro amirligi va Xiva xonligini va nomiga bo'lsa ham o'zining mustaqilligini saqlab qolgan. O'shaning uchun u yerda devorlar bor, saqlab qolingan. Ma'lumotlarga ko'ra, 18. asrning oxirlarida shahar mudofa devorining balandligi salkam 8 metr, tepa qismining kengligi 2 metrgacha bo'lgan. Devor aylanasining uzunligi 18.2 km, shaharning umumiy maydoni esa 26.4 kvadrat kilometrni tashkil etgan. Bitgan bo'lsa ham, lekin ko'pgina joylarida Toshkentda butun nima deydi, darvozaning uzunligi, devorlarning uzunligi 18-19 kilometre bo'lgan uchun uni shu mudofa talablariga javob beradigan darajasiga ko'tarish olmagan. Qaysidir joyda devorlari baland bo'lgan, derazalari baquvvat bo'lgan, qaysidir joyda sal-sal qolib ketgan. Sababi shundaki, mana darvozalar uchun birinchidan loy kerak, ish kuch kerak. Asosan bahorda yoki mana arvlarni tozalaganda shu paytda yoki chetlarida nam bo'lgan paytda darvozalarni hamda mam devorlarni ko'tarish imkoniyati bo'lgan. Suv yoz paytida yoki dehqonlar o'zi bilan ovora bo'lgan paytda mudofa devorlari kamdan-kam ko'tarilardi. Mana shu nimalarni ma'lumotlarni men o'zim hali xabarim bor edi-da, har birta dahadan, har birta mahalladan qaysidir son odam kelardi-da, qaysidir odamlar arvlar tozalardi, qaysidir yo'llar tozalardi, qaysidir odamlar har yili mana shu paytda mudofa devorini devorini asta-sekin ko'tarishardi. Mudofa devorlari biramasiga bir yilda shu baland darajaga ko'tarilmagan. Asta-sekin masalan 1 metr, 2 metr, 3 metr asta-sekin ko'tarilib mana shu darajagacha yetgan. Hech qanaqa imkoniyat mana 19 kilometr butunlay loya ham yetmaydi, bu vaqtda ham yetmaydi. Shu 15-20 yil ichida davomida asta-sekin ko'tarilgan bo'lsa ham, lekin butun hamma devorlari nima deydi, tashqi qismda mudofa devorlarining ko'pgina qismlari mudofa talablariga javob darajasiga yetmagan. Shunga chizmalar ham bor, o'lchamlar ham bor edi. Darvozalarni qo'riqlash darvozabonlarga topshirilgan bo'lib, har bir darvoza qo'riqchilar tomonidan nazoratga olingan. Darvozalar odatda bomdod namozidan keyin ochilib, shomdan keyin yopilgan. Darvoza yopilgandan so'ng uni ochishga hech kimning haqqi bo'lmagan. Faqatgina shahar hokimining o'ta zarur farmoyishi bo'lgandagina darvozani ochishga ruxsat berilgan. Shu mana shu mudofa devorlari, darvozalari nima bilan bog'liq? Ko'pgina darvozalari, masalan, Qorasoy, Sobon asosan shu chetida joylashgan qishloqlar bilan, masalan, mana Qorasoy shahari chekasida darvozada Qorasoy degan turar joy bor edi. Sobon ham shunga o'xshagan joy edi.
Kokçanı aladıgın başlayız. Hazır ki üç tepe. Zana tumanımızda. Ana şöyle üç tepe. Tepeliyle bugün. Kokça. Kokça deyken. Bana şu kokçaya abaradığın gibi. Kokça diye çağırdı. Bana şu kokçanın namı yiyem. Kokça bugündü. Gençeli halk arasında çekin çekin. Kokça bopka gendi. Bana şu bilen. Dirvaziyem. Şunun bilen bağlı bugün. Toshkent darvozalarining har birini ramziy kaliti bo'lib, ular oltindan yasalgan. Ma'lumotlarga qaraganda, har bir kalitning og'irligi 500 gramga teng bo'lgan. Hozirda ushbu kalitlar O'zbekiston Respublikasi Markaziy bankida saqlanmoqda. Har bir darvoza qo'shni davlatlarni yo'nalishi, yirik shaharlarni bog'lab turuvchi yo'llarga qarab qurilgan. Misol uchun Qashqar darvozasi Xitoyga olib chiqadigan, Qo'qon darvozasi esa Farg'ona vodiysiga, Samarqand darvozasi esa Samarqandga boradigan yo'lga qurilgan. Assalomu alaykum. Xalqimizda shahar bedarvoza emas degan naql bor. Chunki qadimda har bir shaharning o'z darvozasi bo'lgan. Shu jumladan Toshkentning ham tarixda shahar 12 darvozasi bilan tanilgan. Shulardan biri Samarqand darvozasidir. Samarqand darvozasi aynan mana shu biz turgan hudud. Poytaxtimizning Shayxontohur tumanidagi Samarqand darvozasida joylashgan. Hozir mana shunday ataladi. Darvozaga Toshkentga, ya'ni mana shu darvozaga Samarqanddan karvonlar kirib kelgan va mana shu yerdan o'tishgan. Bizning, demak, o'ng tarafimizda Kamolon darvozasi, bizdan chap tarafda esa Ko'kcha darvozasi bo'lgan. Biz ko'rsatuvimiz davomida ushbu darvozalarning tarixi, qurilishi va bu bilan bog'liq qiziqarli ma'lumotlar bilan sizlarni tanishtiramiz. Endi mana hozirgi kunda hozirgi bizani bugungi ko'rsatuvda asosan 3 ta darvoza bilan bog'liq. Bu Samarqand darvoza, Kamolon darvoza, Beshavoz darvozasi. Agar qaraydigan bo'lsak, Beshavoz darvozasi eng murakkab, eng g'ovjum, eng madide mudofa jihatdan baquvvat darvoza desa bo'ladi. Sababi nimaga? Chunki Beshavoz ko'chasidan asosan shu Beshavoz ko'chasidan ko'pgina karvonlar ham kelardi. Lekin mana shu chekkasi bilan bog'liq bo'lgan joylar mana shu Beshavoz darvozasi bilan bog'liq. Beshavoz darvozasi yana shu bilan mashhurki, mana shu Beshavoz darvozasidan kirgandekligin yo'l ju g'ovjum butun hamyo turar joylar bilan bog'liq. Atroflari bog' bo'lgan bo'lsa ham, lekin turar joylar bilan haligi nima dedi, zich bo'lgan joy. Beshavozchi butun darvozasining chetida, bu tashqarisida savdo sotuv nima dedi, kichkina bozorlar bo'lgan, bozorchalar. Hamma yoqda ham bo'lmasa ham ko'pgina joylarda bozorchalar bo'lgan. Nima uchun Kamolonda yo'q? Nima uchun Beshavozchida nima dedi yo'q? Samarqand darvozasida bozor yo'q bu yoqda. Chunki g'ovjum joy edi, shuncha aholi shu chet shahardan chiqib mana shu yerda savdo-sotuv qilardi. Samarqand darvozasi bojxona vazifasini bajargan. Chunki Samarqanddan kelgan karvonlar shu darvoza orqali shaharga kiritilgan. Shuningdek, Qo'qon, Qashqar darvozalari ham ana shunday maqomga ega bo'lgan. Bu darvozalarda boshqalarga nisbatan nazorat kuchli bo'lgan. Samarqand darvozasi endi yo'li ko'cha juda mashhur bo'lgan. Ammo lekin nima, uni hududi masalan shunda bo'lganki, Samarqand darvoza joylashgan joylari asosan dala joylar bo'lgan. Juda zich uylar bo'lmagan. Hech uy zichli uylar bo'lmagandi, lekin bu yerda nimalar ham bo'lgan, yo'l bo'lgani uchun hamda Samarqand darvozasi bo'yicha ko'p karvonlar yurardi. Asosan nimadan keladigan ko'p karvonlar, masalan Toshkentdagi ko'p karvonlari shoshilgan bo'lsa, Beshavoz ko'chasiga ketmaydi-da, Samarqand darvozasidan hali yo'lni ozgina qisqartirib, Samarqand darvozasidan sekin kelib, Chorsu bozor tarafiga yurishardi. Endi Samarqand darvozasi o'ziga yarasha hali nima deydi, geografik jihatdan qulay bo'lgani uchun boshqana bo'lgan, boshqana. Shunga bozorchasi ham bo'lgan, darvozadan naroda. Kelgan karvonlar mana shu yerda kelib hisobot qilib, asosan kerakli pulini olishardi, kelgan molni nima qilib, keyinchalik shaharga kiritishardi. Shu boshqanadan o'tmasdan ular kirishga haqqi yo'q edi. Shuning uchun karvonsaroyi asosan hisob-kitob qilib o'tadigan joyi mana shu Samarqand darvoza bo'lgan hamda
Toshkentdagi Qoraqamishdan mana boshqona bo'larmi? Qorasaroyga. Mana shu yerda boshqonadan karavonlar o'tib, hisobot berib, butun hammasini baholab, kerakli pulni olib, keyinchalik kirishardi. Endi Samarqandda biroz ochiq joyda turgani uchun u ham mudofa jihatdan baquvvat qurilgan. Eskidan bo'lgani uchun baquvvat, paxsa bo'lgan, yonidagi bosuv suvlardan yoylab kelib qurishgan. Lekin bu Samarqand darvozasi hamda Kamolangi beshovchi o'xshab ko'proq me'moriy jihatdan Buxoro maktabiga yaqinroq bo'lgan. Agar biz boshqalarni qaraydigan bo'lsak, masalan, Qo'qon xonligi paytida qurilgan bo'lgan darvozalar bo'lsa, ular Qo'qon xonligi paytida qurilgandi, ular Qo'qon ustalari qurgan. Qo'qon darvozalari ko'p o'xshash bo'lgan. Bular vaqtliroq qurilgan, nima paytida qurilgan? Yunusxo'ja paytida. Yunusxo'ja Buxorolik Samarqand ustalarini chaqirib, o'zimizdan ustalar ham ishlagan, lekin me'moriy yechimlari mana shunga sal torta degan rodisi bo'ladi. 1865 yılda Rus armiyasi tomonidan Toshkent shahri qamal qilinadi. Shaharni ishg'ol qilish uchun darvozalar dushmanga noqulaylik tug'diradi. General Chernayev shaharga bostirib kirish uchun darvozalarni o'rganib chiqadi. Nihoyat u shaharga Kamolon darvozasi orqali kirishga qaror qiladi. Nima uchun general Kamolon darvozasini tanlagan? Tarixchi Muhammad Solih Komorgaron deganda nimani nazarda tutgan? Besh yog'och ma'nosi aslida nimani anglatadi? Bu haqida batafsilroq kelgusi ko'rsatuvlarimizda hikoya qilamiz. Dasturlarimizni kuzatib boring.